Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Yangi hayot tuman sudida ayol kishiga nisbatan 5 yillik qamoq jazosi tayinlandi. Sudda ma'lum bo'lishicha, ayol o'zining 8 oylik farzandini 10 ming AQSh dollariga sotayotgan paytida huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan qo'lga olingan. Xo'sh, ayolni bunday jinoyatni sodir etishga nima majbur qilgan ekan? Navbatdagi lavhamizda mazkur jihatlarga oydinlik kiritamiz. Sudlanuvchi bundan 2 yil oldin Toshkent shahridagi issiqxonalardan birida ishlab yurgan paytda bir erkak kishi bilan tanishib qoladi. O'sha paytda uning 2018-yilda tug'ilgan chaqaloq farzandi ham bo'ladi. Issiqxonada tanishgan ayol va erkak o'rtasidagi yaqinlik tufayli 2020-yilda o'g'il farzand dunyoga keladi. Yangi tug'ilgan farzandning otasi sudlanuvchiga o'g'lini boqish uchun imkoniyati yo'qligini bildirib, bolani boshqa birovga berib yuborishini aytadi. Sudlanuvchi ayolning sud jarayonida bildirishicha, dastlab u yosh go'dakni boshqa birovga berib yuborishni istamaydi, ammo ikki farzandni boqish uchun imkoniyat topa olmaydi. Oradan vaqt o'tib, unga kichik farzandini 10 ming AQSh dollariga sotish taklifi tushadi. Sudlanuvchi bu taklifni qabul qiladi. 23 mart kuni fuqaro 7 oylik farzandini 10 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtida xodimlar tomonidan ushalgan va bo'limga keltirilgan. Ayoldan farzandini nima sababda sotganini so'ralganda, ayol yashash joyi yo'qligi, ikkita farzandni boqolmayotganini, shuningdek birovning uyida mollariga qarab kun kechirayotganini ta'kidlab o'tdi. Molni sog'ib, o'sha sut bilan emizib yurgan bo'ladi. Men o'zim shaxsan suhbatlashganimda ham farzandingni olib ketadiganlar bormi deb so'ralganda ham farzandining otasi kimligi noma'lumligini ta'kidlab o'tdi. Birinchi farzandi ham kimdanligi noma'lum, ikkinchi farzandi ham kimdanligi noma'lum. Farzandlar ikkalasi ham o'sha kunni o'zida bolalar uyiga berildi. Metrkalar ham olinmagan ekan, metrkaga harakat qilib, metrkalar ham olib bolalar uyiga joylashtirdi. Sud jarayonida sudlanuvchi o'z aybiga qisman iqror bo'ldi. O'z farzandini moddiy jihatdan ta'minlangan oilaga berib yuborish niyatida bo'lganligini bildirdi. Ammo bolani olmoqchi bo'lgan oila vakillari unga pul taklif qilishganda bu taklifni rad etmaydi. Sudlanuvchining advokati ham suddan mazkur jihatlarga e'tibor qaratishini so'radi. Dastlabki tergovda ham sudda ham haqiqatan bolasini 10 ming AQSh dollariga sotish niyati bo'lmaganligini, aksincha o'sha bolani olib boquvchi arzonga murojaat qilgan shaxs bunga aldaganligini, o'rtadagi boshqa shaxslardan bo'lib shu holatga tushirganligini, aslida o'zini jigar bo'shasi, ya'ni shu chaqaloqni 10 ming AQSh dollariga sotish niyati bo'lmaganligini ko'rsatib berib o'tdi. Hokimiyat va boshqa organlarga bir necha marotaba ish so'rab murojaat qilganligi, ish bilan ta'minlanmagan, qiyin ahvolga tushib qolganligi bois shu holatni sodir bo'lganini aytib ko'rsatib berdi. Munozara jarayonida tomonlar o'z fikrini bildirgandan so'ng sudya yakuniy hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Eslatib o'tamiz, amaldagi qonunchilikka ko'ra sud qarori 20 kundan so'ng kuchga kiradi. Sudlanuvchi hukmdan norozi bo'lgan taqdirda 20 kun ichida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudiga apellyatsiya shikoyati kiritishi mumkin. Nodirbek Shamsiddin, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.